Yaqinda bir opa keldida, shu katta o'g'lim yaxshi o'qimayapti, shuni sizlarga bersam, sizlar bilan ishlasa, ha, o'qimasa nimaga bizga berasiz desam, ha, o'qimayaptida, o'qimasa usta bo'ladida deydi. Nima, jahlim chiqdimi? Kim aytdi sizga o'qimaganda usta bo'ladi deb? Biz ham o'qimaganlarni ishga olmaymiz. Chunki o'qimasa, hech narsani bilmasa, biz bilan qanday ishlaydi? O'qimaganlarni olganmiz. Chala-picha ish o'rganadida, chiqib ketadi. Biz 10 so'm qiladigan narsani 5 so'm qiladi. U 5 so'mga ham yarasha qilmaydida. Ustalar sha'niga yaxshi gap olib kelmaydi. O'qish kerak, o'qimasa biz ham ololmaymiz, chunki matematikani bilish kerak, fizikani bilish kerak, geometriyani bilish kerak. Keyin aytdim, nima sizlar nazlilarni dedim, hamma ustalar o'qimagan bo'ladi. To'g'ri, tabiiy holat, ustalarni kiyimi unaqa yangi bo'lmaydi, chunki ish kiyimda bo'ladi. G'isht uruvchimi, beton quyuvchimi, tom yopami, shuvoq qilami, kafel qo'yami, отделка qilami, jamiki ustalar. Keyin aytdim, opa, baland-baland binolarda o'tiribsizlar, shularni ham ustalar qurgan. Hamma usta ham unaqa o'qimagan bo'lmaydi, o'qiganligi uchun zo'r usta bo'lyapti. Ko'pchilikning nazdida ustalar o'qimagan, qoloq yoki bir alkash deb shunaqa o'ylashadi shekilli. Yo, aslida o'qiganligi uchun zo'r usta bo'lyapti, o'qimaganlar usta bo'la olmaydi.